Resanta svarishni apparatlarimizni qaysi biri original, qaysi biri kopiya? Mana korobkalarni ko'rishingiz mumkin. Albatta, bu kopiya variant, mana bu original variant. O'zi korobkada ham farqini sezayotgan bo'lsangiz kerak. Garantiya do'konda, bizning do'konda 2 yil beriladi kompakt variantiga. Ya'ni kompakt degani obyekt tepasiga borib ham bemalol ko'tarib ishlasangiz bo'ladi, yengil, korobkasi katta emas. Buni original varianti ham bor bizning do'konda, u 150 dollar. Buni endi apparatlarni o'zini mana sravit qilamiz. Ko'rishingiz mumkin, 250 amperli katta varianti. Mana mana bu kompakt varianti. Hozir buni ikkalasini solishtirib ko'ramiz. Qaranglar, kabellarini farqini ham ko'rishingiz mumkin. Qanaqa massa derazaklarga e'tibor beringlar. Qanaqa qalin bu originalniki. Endi buni kuchini ham ko'ramiz. Bir xil mana elektrod. Mana ko'rishingiz mumkin, bir xil elektrod qo'yilgan. Bugun daraja kattaroq qo'yibsizlarmi yo bir xilmi? Bir xil. Mana massa derazaklarni kabellarga e'tibor berdinglar, to'g'rimi? Mana mana bu juda ham ingichka 2.6 ekan. Taxminan mana bu uzunroq ozgina undan. Xo'p, bosamiz. Buni agar iloji bo'lsa mana shu generator bilan test qilamiz. Qani ketdi u? Xo'sh. Mana olib tur. Ulab berib oling. Xo'sh. 1 2 3. Yondi. Ketdi. Birinchi Xitoydan boshlaymiz. Ber. Bos. Qani ketdi? 1 2 3. Bos, kes tashlaymiz. Burchakdan kes. Massa yetib kelmayapti. Davay. O'ziga tekqiz. O ketdi. Voy. Davay. Yo generator kuch yetmayapti yoki? Kilovatli invertorning generatori kuch yetmayapti. Ketdi. Ha, kuch yetmayapti. Apparat kuch yetmayapti. Qani endi bunda ko'ramiz. Videoni o'chirmayman. Qani ketdi u. Original, original. Balkim bu top kamera otib temishdir. Xo'sh. Qani davay, original bu. Massa. Ikkalasini mana oxiriga qo'yib qo'yganman. Bunisi yana, bunisi ham mana bunisi ham video uzilmagan holatda, davay. Massani bir o'g'li bor bo'ldi. Voy. Davay. Kuchaytmayapti, xullas bugungi ish o'xshamadi. Bugungi ish xullas o'xshamadi. Mana mana shularni hozir test qilmoqchi edim. Kuchini endi ishxonada borib ko'ramiz, ha? Ishxonada ko'rsatamiz mana shu ikkalasini farqini. Mana bu olib qo'yadi lekin, mani fikrimcha. Bekorga 140 dollar turmasa kerak, kompakt variant. Qaranglar qanaqa kichkina. Ichi bir xil bo'ladi mana. Bizda xuddi shuni original varianti ham bor. Kakras hozir birma-bir tekshiramiz ishxonaga boramiz. Kutib turinglar.